Yo bolalar, barchalarga salom. Sizlar bilan Umar Minecraft. Bolalar, короче, bugungi videoda obunachimdan kelgan challenge: 5 ta jon bilan golemni o'ldiring. Xo'p, biz 5 ta jon bilan golemni o'ldiramiz. 1 2 3 ketdi. Lilian Turam, my friend. Bu hech narsa demayapti-yu. Nima bo'ldi bunga? Men chetda yoqganmikanman? Yo, chetda yoqmaganman, lekin aniq. Oldinroqqa yur, mana suv ustida turibdi. Hop, tinchitamiz, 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 tinchidi. Bolalar challenge bajarildi. Ishonmasanglar, mana eng qiyinida turibdi. Bolalar challenge bajarildi. Hammanglar videoni ko'rganlaring uchun rahmat. Sizlarda ham challenge bo'lsa yozib qoldiring. Hammaga xayr, sizlar bilan Umar Minecraft bo'ldi. Obuna bo'lib like bosing.